Hammaga salom do'stlar. Sizlar Online Pul TV kanalidasiz, ya'ni internetda pul ishlash kanaliga xush kelibsiz. Xullas, gapni qisqa qilib aytsam, bitta programma bor. Shunchaki yurganingizga pul ishlaysizlar. Mutlaqo sarmoyasiz. Hozir gapirsam agar gap ko'p, video cho'zilib ketadi. Shu uchun kommentariyada Telegram kanalimni ссылкасini qoldiraman, o'shanga kirasizlar, keyin o'sha yerda batafsil tushuntiraman. O'tib obuna bo'lib qo'yinglar, keyin menga yozinglar. Keyin batafsil tushuntiraman. Shunchaki yana 3 kunda уже 300 ming so'm, 355 ming so'm shunchaki sarmoyasiz ishlasanglar bo'ladi. Bemalol kiringlar, Telegram kanalimda hammasi bor. Fake akkauntlarga aldanib qolmanglar. Mana shu. Video kommentariyada qoldiraman, shu ссылкаga bosib kiringlar. Mana bu yerga bosasizlar, admin degan joyi bor, keyin menga yozasizlar.